qolay dedi. Qizimizni boshi shu 8 oylikdan keyin bilganmiz, shunga kasalligini mikrosfaliya bilan tug'ilganini bilganmiz. Keyin Toshkentga ham ko'rsatdik, Samarqandga ham ko'rsatdik, hamma shaharga ko'rsatdik. Lekin shu oborgan joyimizda davosi yo'q umuman. Ko'rsatmanglar, uje bu ana qilmaydi dedi. Davosi yo'q deyishgan. Davosi yo'q deyishdi. Biz qandaydir ko'nglimiz cho'kib qoldi. yil 28-sentyabr Jizzax viloyatidan tashrif buyurgan bemorimiz Odinaxon Ammanbayeva hamda ularning onalari bilan suhbatlashamiz. Bu bemorimizning bosh miyasining tomografik ko'rinishi. Bularda mikrosefaliya, mikrosefaliya fonida bolalar miya falajligi tashxisi qo'yilgan. Tomografiya xulosalarini videoni to'xtatgan holda batafsil tanishib chiqishingiz mumkin o'qib. Barcha ma'lumotlari bilan biz esa onalari bilan suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Opa, klinikamizga dastlab qachon tashrif buyurgandingiz va qanday shikoyatlar bilan kelgansiz? Va hozirgi kunda dastlabki shikoyatlaringizda qanday o'zgarishlar bo'ldi? Qanday natijalarga erishdingiz? Shular haqida batafsil gapirib bersangiz. Bizni klinikaga kelganimizga fevralda keluvdik, mana 1 yil bo'lib qolay dedi. Qizimizni boshi shu 8 oylikdan keyin bilganmiz, shunga kasalligini mikrosfaliya bilan tug'ilganini bilganmiz. Keyin Toshkentga ham ko'rsatdik, Samarqandga ham ko'rsatdik, hamma shaharga ko'rsatdik. Lekin shu oborgan joyimizda davosi yo'q umuman. Ko'rsatmanglar, uje bu ana qilmaydi dedi. Davosi yo'q deyishgan. Davosi yo'q deyishdi. Biz qandaydir ko'nglimiz cho'kib qoldi. Keyin shu YouTube'dan shu Shukrullo Jalilovni kuzatib bordik, qandaydir chiqib qoldi. O'shandan kuzatganimizdan keyin bu yoqqa olib keldik. Fevral oyida olib keldikda 4 kurs lechenya qildik. Ancha o'zgarish bo'ldi. Oldin ovqat yeganda, masalan, ovqat yegan paytlari to'yganini ayta olmasdi. Gap so'zlar yo'q edi. Reaksiya yo'q edi. Yo'q, faqat bitta ko'zida ham, o'ng ko'zida ham o'ynash bor edi-da, ko'zida ham tarafiga tortib ketardi. Keyin uje emaklashlari ham yo'q edi. Turmasdi ham, harakati sus edi. Bu yerga kelgandan keyin uje ancha 3-4 kurs lechenya qilgandan keyin ancha yaxshi bo'ldi. Hozir tikka turib, uje bunday ana not taxtalarining atrofida aylanadi o'zi. Hozir harakatlari ancha yaxshi. Harakatlari ancha yaxshi. I gap so'zlarga tushunadi, gaplari ham uje ko'paydi. Dada, aya, hamma narsani uje tushunadigan bo'lib qoldi. Ham bunday ovqat yegisi kelsa aytadi. Ana hojatlarga borgisi kelsa aytadigan bo'ldi. Demak, o'zi nima xohlayotganini sizga tushuntira oladi hamda siz nima demoqchiligingizni ham yaxshi tushunadi. Oldin unday gap so'zlar umuman yo'q edi, sus edi. Hozir ancha bu yerga kelganimizdan beri, hozir mana toza havo klinik manosida sanatoriyasida yotibmiz. Ancha bu yerga kelgandan keyin ham o'zgarishlar katta, yaxshi. Ancha o'zgarish bo'ldi. Nechinchi kelishimiz dediz? Biz hozir mana bu 4-chi kelishimiz. Har kelganingizda yotib lechenya olasizmi, yotib davolanasizmi? Bu hozir mana 4-chi kelishimizga yotib ko'raylik qani. Ha, demak 3 marta kelib konsultatsiya olib qaytgansiz. 3 marta keldik, konsultatsiya olib, dorilarni olib ketib lechenya qildik. Endi bu 4-chi kelishimizga yotdik. 5 kun yotdik. Ancha o'zgarishlari yaxshi. Tushunarli. Demak, harakatlari sus edi, gapirishlari, ya'ni o'zini tushuntirishlari nima xohlayotganini tushuntira olmasdi. Umuman unday narsa yo'q, faqat yotardi. Faqat yotardi. Harakatlari ham, masalan, ushlashga ham, o'yinchoqlarni olishga ham qo'llarida umuman harakat yo'q edi. Hozir ancha yaxshi o'yinchoqlarni o'ynaydi, emaklab ham ketgan, yuradi ham o'yinchoqlar bilan. Yaxshi. Ovqatlarni ham o'zi qoshiqlarni ushlab endi o'zi yeydigan bo'ldi. Umuman ovqatlarni ham o'zi yeyolmasdi. Demak, oddiy bitta o'yinchog'ini ham ushlab ko'tara olmasdi. Mana hozir bir paket o'yinchog'ini o'zi ko'tarib turibdi. Bu hozir ancha yaxshi, oldingiga nisbatan yaxshi. Rahmat, shu Shukrullo Jalilovga rahmat. Bu yerda Jalilovni tabiiy dorilardan qaysilarini ichirdingiz farzandingizga? O'zlari ishlab chiqargan tabiiy dorilardan. Nefrorayt, keyin sog'lom ichak, toza ichak, sog'lom bolakay, keyin yana pankrorayt, shularni ichirdik, o'zidan ishlab chiqargan. Bularni qaysi dorisini ta'siri, natijasini sezdingiz? Mana shu o'zgarish shu dorisidan bo'lsa kerak deb o'zingiz bildingiz?
pankreat bilan nefrorat degan. Sabr malham. Injiqliklari bormidi? Injiqliklari bo'lsa ko'pdir. Hozir unchalik injiqlik qilmaydi, yaxshi. Pankreatdan qanday o'zgarish sezdingiz? Pankreatdan shu mana gapirishlari ko'paydi-da. Oldin gapira olmasdi uncha. Hozir gaplari ham o'sha tushuntirib akasini chaqiradi, biror narsa kerak bo'lsa tushuntiradi. Hamma narsasi yaxshi o'zgardi o'sha dorilanishgandan keyin. Tushunarli. Shamollashlari ham ancha kamayib qoldimi? Hozir oldin ham tez-tez shamollab qolaverardi-da. Keyin mana shu dorilarni ichib boshlagandan keyin u shamollashlari kamaydi. Uncha anov shamollamay yaxshi yurdi-da hozir. Immuniteti ham ko'tarildi. Albatta. Past edi oldin. Oldinlari stomatolog bo'ladi. Tushunarli. Demak, chunki bu bizda pankreatit dorimiz 100% tabiiy immunomodulyator hamda 100% tabiiy antibiotik hisoblanadi. Shu shamollashlarga, shu hatto og'izdagi stomatitlarga ham yaxshi natija beradi, yaxshi samarali davolayapti. Dorimiz ta'sirlari juda ham keng. 100% tabiiy birinchi navbatda. Eslatib o'tamiz, bu bemorimizga mikrotsefaliya fonida детский церебральный паралич, ya'ni bolalar miya falajligi tashxisi qo'yilgan. Tomografiya qog'ozlarini yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Bosh miyasining holati. Jizzaxdan kelgandinglar-a? Jizzaxdan. Kelgusi davolanishlaringizda yanada yaxshi natijalar tilab qolamiz. Bizni ko'rib, kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimiz haqiga duo qilib, izohlarda albatta o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Biz esa sizga yanada yaxshi natijalar tilab qolamiz. Kelgusida Odinaxonni o'zlari gapirib beradi, qanaqa ta'sirotlar borligini. Rahmat, shukrlar Jalilovga. Shunchalik o'zgardi, bolamiz yaxshi bo'ldi. Hammaning bolasiga Allohim shifo bersin. Bir turguzib yurgizib ham ko'rasizmi, bir oyog'ida turib. Oldin faqat yotardi deganingizga endi yotardi, hozir lekin yaxshi yuradi. Hozir rahmat. Rahmat dengchi. Qo'lingga rahmat. Ana. Amma. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.